Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan noqonuniy ravishda spirtli ichimlik ishlab chiqarish bilan shug'ullanayotgan jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. 1990-yilda tug'ilgan bir nafar va 1997-yilda tug'ilgan ikki nafar shaxs o'zaro til biriktirib, qo'lbola aroq ishlab chiqarish maqsadida yashirin sex tashkil qilgan. Tezkor tadbir davomida mazkur sexdan jami 680 litr kelib chiqishi noma'lum bo'lgan spirt, 4624 dona aroq mahsulotlari, 2 dona stanok, gaz baloni, yorliqlar, shisha idish va qog'oz qutilar ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirilib, salomatlik uchun xavfli bo'lgan mahsulotlarning iste'molga chiqib ketishining oldi olindi. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 176-moddasi 2-qismi V bandi hamda 186-1-moddasi 3-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.